Jahonning eng yirik davlatlaridan biri bo'lgan Rossiya xurujiga qarshi turib kelayotgan Ukrainada ahvol qanday? BBC'da bugun ana shunga diqqat qaratamiz. Rusya Ukrayna poytaxti Kiyevni 3 kunda olish rejasi bilan urush boshlaganiga 2 yildan oshdi. Urushning dastlabki kunlari Ukraina ordusi va aholisi ulkan qo'shinga qattiq qarshilik ko'rsatishdi va ta'bir joiz Rusiyaning to'fondek bostirib kelayotgan tanklarini to'xtatishdi. Ammo bugunga kelib Ukraina qurolli kuchlarining qo'shimcha askarlarga ehtiyoji katta. Rusiya xurujiga qarshi turish uchun ko'proq aholini harbiy xizmatga jalb qilishi kerak. Lekin bugunga kelib jabhaga ko'ngilli ravishda borish istagida bo'lganlar soni tobora kamayib bormoqda. Jabhaga ko'ngillilarni topish qanday kechayotgani haqida BBC Ukraina xizmatidan Jafar Umarov gapiradi. Ba'zi yosh ukrainlar urushda o'ldirilmakdan va yaralanmakdan qo'rqadi. Bir qanchasi faqat qo'rqtuvni urushmak istemediğini ve hazırlıksız olarak jabhaga jo'natilmakdan qo'rqayotganini aytadi. Ayrıca bazıları hükümete ishonmaydi. Bu holat internetdeki dezinformasyonundan kelib chiqayotgan olabilir. İkinci olarak cephe hattı 2 yıldan kub bir süredir neredeyse özgermeye kaldı. Bu da yosh Ukraynalıların moralige tasir koymakta. Başlangıçta muhim, sonda gönüllü olmasına karamay, uruşun 3. yılına geldiğinde artık savaşa gitmek için sıraya giren insanları görmek mümkün olmaz. Şu anda Ukrayna ordusunda askerlerin ortalama yaşı 44 ile 45 arasında. Bunun birkaç sebebi var. Uruş başladığında fakat 27 yaş üstü kişiler askere alındı. Yalnızca daha çok yakın zamanda, uruşun 3. yılında Cumhurbaşkanı Zelenski yaşlarının askere alınmasına izin veren ve yaşını 25'e düşürgen bir konum imzaladı. Ukrayna nüfusu King olarak başka Avrupa ülkelerine kıyasla daha tez yaşlanıyor. Uruştan oldun bile aileler yana da az bola sahibi oluyordu. Bu kolat da yoş Ukraynalı'nın neden cephede daha azınlık olduklarını açıklıyor. Ancak uruş sebebi bilen Ukrayna'dan başka ülkelere muhacir olarak etken bir kanca yoşunun hazırda Ukrayna'ya kayıtmak istediğini aytmakta fayda var. Hatta yurt aşkarasında yaşayan bir Rus işgaline karşı koymak için Ukrayna'ya kayıtken insanlar bile oldu. Hoş, Ukrayna cephede askerler yetişmezliği muammosini qanday hal qilmoqda? Shu o'rtasiga qadar yoshi harbiy xizmat yoshiga yetgan ukrainlik erkaklar internet orqali o'zlarini ro'yxatga kiritishlari shart deya aytilgan. BBC xabarnigori Jin Makenzi guzorishida aytilishicha, ayni vaqtda ba'zilar jabhaga ketmaslik yo'llarini izlashmoqda. Sergeyning to'yida nafaqat ob-havo, balki mehmonlarning ishtiroki ham kutilgandek bo'lmadi. Yig'inlarda bo'lish endilikda urduda xizmat qilishni istamaydiganlar uchun o'ta xavfli. Ammo kelin Tanya do'stlari va qarindoshlarining urushga borishni xohlamasliklarining sababini tushunadi. Uning otasi jangda halok bo'lgan. Sizni ushlab jangga jo'natishlaridan qo'rqyapsizmi? Albatta, qo'rqaman. Albatta, men ham qo'rqaman. Mening oilamda bu narsa ikkinchi marotaba sodir bo'lishini istamayman. Baslar ham qurolli kuchlar saviga chaqiriqdan qochayotganlar uchun xavfli joyga aylangan. Askarlar odamlarni avtobuslardan sudrab chiqib, urdu markazlariga olib borishadi degan nom qozonishgan. Bu askarlar jangga jo'natish uchun erkaklarni izlashmoqda. Dobry den, Primorskiy TSK proverka. Hozirda jangga tayyor askarlarni topish qiyin. Erkaklar qurolli kuchlar chaqiruvi uchun ro'yxatdan o'tishlari qonun bilan belgilangan. Siz ham muammoning bir qismi emasmisiz? Odamlar sizdan yashirinishmoqda. Ular sizdan qo'rqishadi. Da, yetaki lyuda, yaki ba'zi odamlar bizga nisbatan kuch ishlatishadi. Boshqalar bizdan qochib ketishadi. Bunday holatni tez-tez ko'ramiz. Menimcha ular yaxshi tarbiya ko'rishmagan. Bu askarlar urdu xizmat majburiyatiga ega bo'lgan shaxslarni topishga qiynalishmoqda. Ular ba'zilar yashirinayotganini tan olishadi. Ular urdu safiga chaqiruvni tarqatishda davom etib, vatanni himoya qilishda barcha o'z burchini bajarishi kerakligini aytishadi. Ukrayna ordusi ularga muhtoj bo'lgan bir paytda erkaklar uylariga yashiringan.
Rusiya ordusining qo'li baland kelib, hujumga o'tmoqda. Bu kishining ismi Vova. Uydan chiqishdan oldin u harbiylar tintib yurgan joylar haqida ma'lumot beradigan ijtimoiy tarmoq guruhlarini tekshiradi. Ya ne gulyaю на улице. Men hozir bir o'zim ko'chaga chiqmayman, faqat qizim bilan chiqaman. Chunki ular farzandi bilan yurganlarni olib ketishmaydi. Ukrain ordusi urushda g'alaba qozonish uchun sizga o'xshaganlar jang qilishi kerakligini aytadi. Men askar bo'la olmayman. Hech qachon qurol tutmaganman. Jang maydonida foydam tegadi deb o'ylamayman. Agar urdu xizmatiga chaqirilsa, meni o'sha yerga yuborishadi. Yashiringan erkaklarni men haqiqiy erkak deb hisoblamayman. Ular nimani kutishmoqda? Vlad jangda og'ir jarohat olgan. Agar bizga askarlar yetishmasa, ularning uylariga dushman keladi, ayollarini zo'rlashadi va bolalarini o'ldirishadi. Odisha ko'chalarida urdu safiga yollash haqidagi posterlarda g'alaba tomon birga deb payg'om bitilgan. Ammo Ukraina hozirda ikkiga ajralib, unda jangga tayyor va qochish yoki yashirinishni afzal ko'radiganlar ko'p. Endi Ukraina urushi qurbonlari va ayniqsa urush girdobida qolgan bolalar taqdiriga nazar tashlaylik. Ukraina shu vaqtgacha jabhada halok bo'lgan askarlar aniq sonini ochiqlamagan. Ammo bundan bir necha oy avval Jamhur Rais halok bo'lgan askarlar sonini 31 ming inson deya degandi. Ayni vaqtda Amerika o'tgan yili halok bo'lgan askarlar sonini 70 ming deya taxmin qilgan. Aholidan qurbonlar esa 10810 inson deya aytilgan. Shu bilan birga bugunga qadar 600 nafar norasida halok bo'lgan. Yana 1,5 mingga yaqin bola jarohatlangan. Ammo bu Ukrain bolalari boshdan kechirayotgan yagona dahshat emas. Mamlakat bo'ylab juda ko'p bolalar ruhiy tushkunlik va mutassil qo'rquvda yashayotganlar aytiladi. Sara Reinsford urush otashida yashayotgan bolalar haqida guzorish yuborgan. Angelina bolaligini o'zgartirgan urush xarobalarida yashaydi. U borgan bolalar bog'chasi Rusiyaning bombardimonlarida vayron bo'lgan. 8 yoshli bolada esa Rusiya urushining Xarkivni ilk bor qo'lga olish uchun qilgan hujumlaridan xotiralar qolgan. У меня очень было страшно, когда я в подвале была. Yertolada payti juda qo'rqqanman. Hammasi qachon tugaydi deb o'ylardim. Roketlar otilganda qo'rqinchli bo'lardi. Ustimizdan uchoqlar uchib o'tardi. Angelinaning oilasi bulardan qochib xavfsiz joyga ketishgandi. Ammo ular o'tgan yili uylariga qaytib kelishgan. Onasi menga oshxonadagi hujumdan keyingi holatni ko'rsatadi. Rusiya yana hujum qilmoqda. Agar ular bombardimon qilishni boshlasalar, men onamga dahlizga chiqishimni aytaman. Onam men bilan u yerda o'tiradi. Menimcha hech bo'lmaganda dahlizga shikast yetmaydi. Xarkiv Rusiya chegarasidan bir necha kilometr uzoqlikda joylashgan bo'lib, u yana qiyin vaziyatga yuz tutmoqda. Ammo Ukrain bolalari mamlakat bo'ylab bombardimonlar ostida ulg'ayishmoqda. O'tgan yozda o'z shahriga uyushtirilgan roket hujumida Leraning oyog'i yaralangan. U asta-sekinlik bilan tuzalyapti, lekin faqat jismonan. Avvaliga men har bir kichik shovqindan ham qo'rqardim. Endi uncha qo'rqmayman. Lekin Chernihivga roket zarbasi berildi deyishsa, aqlimni yo'qotaman. Bu juda dahshatli. Vladimir Putinning to'liq miqyosdagi bosqinchiligidan beri deyarli 2000 bola jarohat olgan yoki halok bo'lgan, lekin barcha og'riqlar ham ko'zga ko'rinmaydi. Ko'plab bolalarning turli xil shakldagi alomatlar bilan bizga murojaat qilayotganiga guvohmiz. Nima deb o'ylaysiz? Yordamga muhtoj bo'lgan barcha bolalarga yetarlicha yordam berilyaptimi? To'g'risini aytsam, bizda navbatlar juda uzun. Lera uchun eng og'ir zarba akasini yo'qotish bo'lgan. Sasha jangda halok bo'lgan.
Ko'chada o'tgan har bir insonga qarab uni izlardim. Hali hanuz ishonmayman. Uning opasi Sashaning oxirgi yo'llagan ovozli xabarini eshittiradi. U jang maydonida turib, ularni yaxshi ko'rishini aytgan. Lera uning o'limidan beri ovozini eshitmagan edi. Kelgusida vaziyat battarroq bo'lishi mumkinligidan xavotir bilan bolalar og'ir sharoitda yo'qotish va yolg'izlik bilan yashashni o'rganishmoqda. Это каникулы. Bu maktab ta'tillari avvalgilaridan boshqacha. Men Angelinadan u nimani ko'proq xohlashini so'radim. Чтобы ты хотела больше всего. Чтобы война закончилась. U urush tugashini xohlaydi. BBC O'zbekda Rossiya urushi va Ukrainada askarlar yetishmayotgani shundek urush girdobida qolgan bolalar haqida edi.